O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 11-avgustdagi Termiz Davlat Universiteti qoshida Axborot texnologiyalari fakultetining o'quv binosini qurish to'g'risidagi farmoyishiga asosan Termiz shahar Alisher Navoiy ko'chasi 42-manzilda yangi bino qurish ishlariga start berildi. Bino 7 qavatli bo'lib, talabalar sig'imi 1850 nafarni tashkil etadi. Shuning bilan birga 176 ta professor o'qituvchilar va ishchi xodimlar faoliyat olib borishi ko'zda tutilgan. Bino 51 ta o'quv auditoriyalari, 8 ta kompyuter xonasi, 1 ta kutubxona, 3 ta 100 nafar talabani sig'dira oladigan ma'ruza zali, 1 ta kengash o'tkaziladigan zal, 9 ta laboratoriya hamda ma'muriy dekanat, kafedra va boshqa xonalar mavjud. Barcha kompyuterlar internet tarmog'iga ulangan, Wi-Fi zonalari tashkil qilingan. Har bir auditoriyada zamonaviy smart doska bilan ta'minlangan. Talabalarning puxta bilim olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Fakultet binosining ochilish marosimida Oliy va O'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Hamidovich Toshqulov, Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Abdiyevich Bobolov, universitet jamoasi, faxriy ustozlar, madaniyat va san'at vakillari, talaba yoshlar, ommaviy axborot vositalari xodimlari hamda blogerlar ishtirok etishdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar mamlakatimizda ta'lim sohasida borilayotgan islohotlar, yaratilayotgan sharoitlar, barpo etilgan ushbu yangi o'quv binosi yoshlarning bilim olishlari yo'lida qay darajada ahamiyatli ekanligini e'tirof etib o'tishdi. Ramziy lentalar kesilgandan so'ng talabalar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishildi. Kampus qurilishidagi zamonaviy ko'rinish, puxta o'ylangan arxitektura, go'zal tabiat manzarasi o'quv jarayoni uchun yaratilgan qulayliklar ta'lim sifatini oshishiga xizmat qiladi.